Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bo'limi boshlig'i Inoyatullo Ne'matov. Marhamat. Marhamat. Xush kelibsiz studiyamizga. Ilk savol bilan men sizga yuzlansam, avvalo ushbu hujjatning to'liq nomi va unda belgilangan vazifalar xususida to'xtalsangiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 23 martda 212 sonli akademik litseylarga umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilarini tanlab olish, qabul qilish, ularning o'qishini qayta tiklash va o'qishdan chetlashtirish tartibi to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Mazkur qaror akademik litseylarga o'quvchilarni qabul qilish tartibini belgilaydi. Asosiy maqsad bunda oliy ta'lim muassasalariga maqsadli nomzodlarni tayyorlash tizimini takomillashtirish iborat hisoblanadi. Albatta, bu hujjatning moliyaviy ahamiyati katta, lekin uning ijtimoiy ahamiyati ham bor, to'g'rimi? Bu haqida nima deya olasiz? Albatta, hozirgi kunda akademik litseylarga hozirgi sharoitda tanlovsiz qabul qilinadi. Endi mazkur hujjat asosida eng avvalo o'quvchilar tanlov asosida qabul qilinadi. Yana bir shu asosiy jihatga e'tibor qaratishni xohlardik. Hozirgi paytda agar mana shu mexanizm joriy etilishi bilan o'qituvchi o'zini ishiga mas'uliyat bilan yondashish imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni bir tomondan u faqatgina kelib darsini o'tib, vaqt o'tkazish emas, balki o'sha natijasiga qarab harakat qilish payiga tushadi. Misol uchun ish beruvchi tomonidan ham ma'lum bir qo'shimcha topshiriqlar berilgan taqdirda yoki bir jamoatchilik ishlariga, demak, doimiy ravishda olib ketilganda, demak, bu mexanizm nuqtai nazardan, demak, o'zini mas'uliyatini birinchi o'ringa qo'yish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu jarayonda faqat litsey bitiruvchilarining talaba bo'lish darajasi inobatga olinadimi yoki bu kollej va maktablarga ham aloqadormi? Mazkur hujjat asosida faqatgina akademik litseyga o'quvchilarni tanlab olish nazarda tutilyapti va ularni oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichlari inobatga olinadi. Xalq ta'limi vazirligi tasarrufidagi umumiy o'rta ta'lim maktablari va kollejlar bitiruvchilariga bu tatbiq etilmaydi. Chunki oliy ta'lim muassasalariga maqsadli nomzodlarni tayyorlash tizimini takomillashtirish maqsadida joriy qilinganligi sababli mazkur hujjat tegishliligi nuqtai nazardan faqatgina oliy ta'lim muassasalari tasarrufidagi akademik litseylarga tatbiq qilinadi. Xalq ta'limiga tegishli bo'lgani uchun maktablar bitiruvchilari ularni xalq ta'lim vazirligi tomonidan tatbiq qilinishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Kollejlarda bo'lsa, ular asosiy kasbga yo'naltirilganligi uchun kasbga tayyorlanadi. Kasbga tayyorlanish uchun ular ham ular asosiy yo'nalishlik, demak, kasbga tayyorlash hisoblanadi. Bu tushunarli. Endi masalaning yana bir tomoni bor. O'qituvchi rag'batlantirilsa, moliyaviy tomondan bu juda ham yaxshi, lekin ustoz jarimaga tortilishi haqida soha mutaxassislari ichida bir turli xil qarashlar ham paydo bo'lmoqda. Bu haqida nima deya olasiz? To'g'ri, bu jarima tortishdan asosiy maqsad ularni jazolashdan iborat emas. Albatta, bu har bir o'sha ta'lim muassasasining rahbaridan tortib, o'sha ta'lim beruvchi professor o'qituvchigacha ma'lum bir mas'uliyatni yuklash hisoblanadi. Ana shu nuqtai nazardan jarima akademik litseyda natijadorlikka qarab harakat qilish imkoniyatini beradi. Rag'batlantiriladigan yoki jarimaga tortiladigan pedagogik jamoani aniqlash qaysi tashkilot orqali muvofiqlashtiriladi va buning tartibi qanday bo'ladi? Rag'batlantirish yoki jarima asosan ish beruvchi tomonidan tavsiya etiladi. Masalan, akademik litsey direktori bo'ladigan bo'lsa, rektor tomonidan tavsiya beriladi. Rag'batlantirish bo'lsa ham, jarima bo'lsa ham. Misol uchun olaylik, professor o'qituvchi ma'lum bir ta'lim yo'nalishida dars beradi. Uni o'sha ta'lim yo'nalishi bo'yicha ma'lum bir guruhdagi o'quvchilari kirish ko'rsatkichlariga bo'yicha, demak, ancha past natijaga erishdi. Bunda qanday bir holat yuz berishi mumkin? Buni tasavvur qilishimiz mumkin. Masalan, ish haqqi 1 million so'm deb oladigan bo'lsak, jarima shunday belgilanganki, eng pastki qismi, demak, 15%, eng yuqori qismi, demak, 30%. Agar 1 million darajada hajmda, demak, maosh oladigan bo'lsa, demak, eng kami, demak, 150 ming so'm. 150 mingdan 300 minggacha bo'lgan. 150 ming so'm miqdorida jarima va eng yuqori qismidagi jarima 300 ming so'm tashkil etiladi. Bu bir martalik hisoblanadi. Lekin yana bir alohida bir o'ziga xos jihati borki, bu mexanizmda, demak, bu jarimaga bir marta tortilgandan tashqari, kelgusi yilda aynan shu jarimaga tortilgan shaxs yoki rahbar, xodim bir yil davomida, demak, ustama ish haqiga ustama haqi olish, demak, yo'l qo'yilmaydi.
Rag'bat qanaqa bo'ladi? Rag'bat ham xuddi shunday, lekin aksi faqat rag'batlantirishda 2017-2018 yil uchun demak 50% agar kirish ko'rsatkichiga erishsa, o'sha akademik litsey o'quvchilarining kirish ko'rsatkichi demak jarimaga tortilmaydi. Bu yil uchun faqat 50% dan agar kam ko'rsatkichga ega bo'ladigan bo'lsa 15% demak bir martalik jarimaga tortiladi. Xuddi yuqoriga aytgandek demak mexanizm sifatida. Lekin 2018-2019 yil o'quv yili yakuni bo'yicha esa demak eng kam ko'rsatkich 80% tashkil qilish kerak. 80% dan kam bo'lgan taqdirda demak rag'bat olmaydi, balki jarimaga tortilishi mumkin. Agar 80% dan oshadigan bo'lsa, bunda demak rag'batlantirish o'sha 50% miqdorda ish haqiga ustama ko'rinishda demak belgilanadi. Demak ish haqining 50% miqdorida qo'shiladi. Demak jarima 30% bo'lsa yuqorisi, demak rag'bat 50% tashkil qiladi. Inoyatulla aka, sizga mazmunli suhbat, aniq ma'lumotlar uchun tashakkur aytamiz. Salomat bo'ling. Shukr sizga yana bir bor.